Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Men navbatdagi tabrigimiz Oxun Boboyev qishlog'iga bir Habibaxon ismli onajonimiz farzandlari qizlari nomidan tabriklagan keldik. Onajonimiz ham sog' bo'lsin. Farzandlarning baxtiga 100 ta kiringizlar, xushroq qilib tabriklab chiqamiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dilxumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dilxumorim, ko'zimning nuri onamdir. Nega oltin zar kerakmas, nega dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum. Onajonimiz Habibaxonim, siz bo'lsangiz kerak. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz, yaqinlaringiz, o'rtoqlaringiz nomidan 18 yoshingizdan tabriklaymiz. Bu gullar siz uchun. Qabul qilib olasiz. Hamisha shu gullarda go'zal bo'lib yuring. Rahmat. Qarsak yoqtiramiz. Tabriklaymiz. Bu yerda ham sovg'alarimiz bor ekan. Onajon, gullar sochaymi oyiga? Onajon, gullar hayron chiroyiga. Onajon, bag'ringga bos mehringdan qonayin. Onajon, seni quvontirib quvonayin. Meni kishtir kecha kunduzi, yo'llarimda ko'zi u faqat onamdir. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi u faqat onamdir. Atrofimda yonar parvona, dunyoda bir dona u faqat onamdir. Duosi oshkora pinhona, tunlar uyg'onar u faqat onamdir. Kechalari ko'chalarda daydir daydir, yarim tunda kelsamiga qaytib kelding bu bolamdi meni deb bidorim, onajonim mehribonim beozorim. Yuzlarimdan o'par, ko'zlarimdan o'par, osa haroratim to'rt tomonga chopar. Dardimga qaydan bo'lsa ham malham topar u. Meni kutib kecha kunduz, yo'llarimda ko'zi u faqat onamdir. Omadimning sababi o'zi, baxtimning yulduzi u faqat onamdir. Atrofimda yonar parvona, dunyoda bir dona u faqat onamdir. Duosi oshkora pinhona, tunlar uyg'onar u faqat onamdir. Onamdir, ketdilar. Shu onam tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Doimo bizni baxtimizga, bolalarini, qizlarini baxtiga sog' salomat yursin. Nevaralarni orzu havaslarini ko'rsin. Shu Rossiyada yurgan bolasi ham sog' salomat yursin. U bolani nomidan ham tabriklaymiz. Doimo sog' bo'ling. Bo'lmasa sherik boshqa.
Qirg'izistondan kelar va sababli kelar va qolgan Gulnikozning nomidan, Murodbekning nomidan tabriklaymiz. Doim baxtingizga sog' bo'lib yuring. Zamonning ham ota bo'lib, bizni tarbiyalab, bizni qarab yuribsiz. Alloh rozi bo'lsin sizga. Ziyoratlarga chaqirib nasib qilsin. Duolaringiz doim biz uchun bo'lib yuravering. Baxtingizga doim yuravering. Baxtingizga sog'-salomat bo'lib yuravering. Yana bir tabriklar. Opatu g'oyan kunisdan tabriklaymiz. Otasi nomidan ham doim biz baxtimizga sog'-salomat yuring. Rahmat. Rahmat. Ana. Mash qizini Kelja toyasi, kelja toyi. Mash uyushtirib, mash ekalashtirdi-da. Sog' bo'ling, umring uzoq bo'lsin. Men seni sevaman. Ikkinchi onam bu. Onamizda bo'lib yursin, umri uzoq bo'lsin, tangalari sog' bo'lsin, bo'lmasin. Hammamiz baxtimizga kelolmay qolgan hamma jigarlarimizni nomidan tabriklaymiz. Yana kelo Alloh nasib qilsa undalarga hajlarga borishlikda Alloh nasib qilsin. Murodbek ham tanjonlar sog' bo'lsin. Qizlar ham qo'shganlar bilan qo'sha qarib, hamesha o'ynab yurib, hammamiz hajga borishlikda Alloh nasib qilsin hammamizga. Kelgan mehmonlar xush kelibsizlar. Sizlar ham tanjonlar sog' bo'lsin. Qadamlarga hasanatlar bo'lsin Allohim. Yanagi shukrlarga yana hammamiz qatorimizda xato bo'lmasdan yaxshilik kunlarda ko'rishib yuraveraylik. Sizlarga ham bolalar umringlar rizqlarga baraka bersin. Allohim shunday qilib o'ynab turib yuraveringlar. Kelganinglarga behisob rahmat. Hammalar tinch bo'linglar. Habib opamni umri uzoq bo'lsin. Hamisha hammamizga bosh bo'lib yursin. Tanjonlari sog' bo'lsin. Hech ham og'rimasin. Hammamiz baxtimizga sog' bo'lsin. Rahmat. Muborak bo'lsin ona jonim. Rahmat. 5 ta farzandingiz bor ona? 5 ta. 5 ta deydi hozir. Undan farzand bo'ladi bo'ldi. 5 ta deb aytadi. Umri uzoq bo'lsin. Shu 5 ta farzandingiz mana o'zi farzandni dunyoga keltirib tarbiyalamoq oson ish emas. Mana ota-ona bo'lib o'zimizni boshimizga tushib ota-onamiz qadriga yetyapmiz. Xudo xolasa bundan buyog'i shu farzandlaringizni tarbiyalash yo'lida chekkan mashaqqatlaringizni, qiyinchiliklaringizni rohat farog'atida yashang onajon. Yuzlarga kiring. Xudo xolasa yuzlarga kirganingizda ham tabriklab ketinglar. Bu qizlaringiz, farzandlaringiz sizga bo'lgan muhabbati cheksiz. Faqat buni til bilan izhor etish olmaydi xolos. Hozirgi qo'shig'imiz farzandlaringiz nomidan. Uningizga bo'lsin. Tabriklaymiz. Hamisha kulib yuring. Onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Qoli yomonman demang. Ado bo'laman. Jonu jahonim. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz. Olam aromning qulida, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan bir yon. Baxtlidir men yonimda, onam bo'lsangiz har on. Ona jonim, jononim, mehrlarga boy onam. Men uchun bu dunyoda sizda kazot yo'q onam. Bu yog'ini birga aytamiz endi hammamiz. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, yuragim xonim mening, so'rab boryapman demang.
omon bo'laman. Rabbil olamin, ilhomim. Shukrgan ehsonlar daryoda qabul bo'lsin. Shu o'rtog'im ham tani joni sog' bo'lsin. Bolalariga bosh bo'lsin. Hamisha shularda to'ylarning to'rlarida o'tirishlik hamisha nasib qilsin o'rtog'imga. Shularni baxti kamolini ko'rsin. Umralariga borishlik nasib etsin, yo'llarini ochib qilsin. Qiya mehnatlar ko'rishdi. Robban atina bidina hasanatan fil oxirat hasanata va qina azoban nar bi rahmatika. Endi so'z navbatini onamiz o'ziga beramiz. Biz kelishimiz sababchi bo'ldi farzandlari, qizlari, musofir bo'lgan o'g'illari. Shularga ozgina gaplar, duolar bo'lsa, videolarga olyapti, o'zlarga tashlab beramiz. Ko'rib xursand bo'lib qoladi. Rahmat onajon so'z navbatingizga. Ketdilar, mehmonlar ketdilar. Ilohim, hammamizga bunaqa yoshdan ko'pini bersin, o'g'il qizlar baxt yomon ko'rib yashashlikka Allohim hammamizga nasib ro'za aylasin Allohim. Shakarday bo'lam safarni bexatar qilsin, tanjonni sog' qilsin Allohim, umr sizga baraka bersin Allohim. Sog' salomat ishlab kelsin, rahmat bolamga ham Allohim, meni ahvolimga, meni baxtimga sog' salom bo'lsin. Kızlarım yani rahmet anlatıyor. Şuna bak ya mahmur yaşayın. Allah'ım. Her zaman diyor. Kırık tam bir kızım ya mahmur. Kaçık kaçık. Hamas oğul kızlarım. Hamas oğul kızlarım. Kırık tam bir kızım ya mahmur. Kaçık kaçık. Kırık tam bir kızım ya mahmur. Kaçık kaçık. Dazmalar dar geçip olabilsin Allah'ım. Hemen kırık olayım, salamat olayım, insaf, iman gelsin. Hemen geçip ortalarım ya rahmet. Aramızda hata bulmasın. Yine şöyle, yine şöyle, yine şükürler. Sağ salamat yetişmiş ki Allah'ım. Hemenimiz ya nasip ol, oğuz eylesin Allah'ım. Şu bollarım ya rahmet. Cancanıyla sağ olsun, üstlenilerden koşar, koşa karıyla. Hamisha ishlar ilgari bo'lsin, omadlar bersin, sog' salomat yurishingiz Allohdan nasib bo'lsa, aynasin Alloh. Hamisha yaxshi niyatlaringizga hamroh bo'lsin, yaxshi vaqtlaringizdan qo'rqmaganingizdan asqatsin Alloh. Robbana atina fiddunya hasanatan wa fil oxirati hasanatan wa qina azobannar bi rahmatika. Farzandlar baxt iso bo'ling. Doim shunaqa gullardek go'zal bo'ling. Sog' bo'linglar. Allah'ım. Yaratılmadan sizi kurmak için atarsın Allah'ım.